1 iyun. Ushbu kun 1925 yil Jenevada bolalar farovonligiga bag'ishlangan Butunjahon konvensiyasida bolalarni himoya qilish kuni sifatida ta'sis etilgan bo'lsa, oradan 25 yil o'tib, 1950 yildan bayram sifatida keng nishonlanib kelinadi. Bolalar hayotimiz davomchilari, kelajagimiz egalaridir. Binobarin ularni asrab-avaylash, har tomonlama barkamol qilib voyaga yetkazish har bir davlat, har bir oila, har bir ota-onaning muqaddas burchidir. O'zbekistonda ham farzandlarimiz ana shunday mehr muhabbat ulkan g'amxo'rliklar og'ushida voyaga yetmoqda. Kechagina nishonlangan bayram tadbirlarida bolalarimiz buni yanada teranroq his etishdi. Bolalar hayotimiz davomchilari, kelajagimiz egalaridir. Binobarin, ularni asrab-avaylash, har tomonlama barkamol qilib voyaga yetkazish har bir ota-onaning muqaddas burchidir. O'zbekistonda ham farzandlarimiz ana shunday mehr-muhabbat, ulkan g'amxo'rlik og'ushida voyaga yetmoqda. 1 iyun, ya'ni yozning 1-kuni dunyoning deyarli barcha mamlakatlarida kelajagimiz egalari uchun turli konsertlar, ko'rgazmalar, sayillar, sport musobaqalari va turli xil tadbirlar o'tkaziladi. Istirohat bog'lari esa bolalarning tabassum sumu bilan go'yoki mo'jizalar dunyosiga aylanadi. Mamlakatimizda ushbu bayram har yili dillarda quvonch bilan nishonlanadi. Bu yil ham viloyat markazidagi madaniyat va istirohat bog'lari, ta'lim muassasalari, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bayram tantanalari keng quloch yozdi. Jumladan, Qo'qon tumanidagi bolalar barkamol avlod maktabida tashkil etilgan yozgi to'garaklar a'zolari ham ushbu bayramni ko'tarinki kayfiyatda nishonlashdi. Bugun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan Qo'qon tuman Barkamol avlod bolalar maktabida Yangi O'zbekistonning baxtli bolajonlari mavzusida musiqiy tadbir bo'lib o'tmoqda. Tadbirdan asosiy maqsadimiz bolajonlarga ko'tarinki kayfiyat ulashish hamda ularga e'tiborni kuchaytirish. Bundan tashqari bolajonlarni yoz mavsumida bo'ladigan to'garaklarimizga jalb qilish va mavsumni ular bilan mazmunli, maroqli o'tkazishdan iborat. Tadbir ertak qahramonlari chiqishlari bilan boshlandi. Bolalarga atab ijro etilgan qo'shiq, turli qiziqarli sahnaviy ko'rinishlar ishtirokchilarda katta taassurot uyg'otdi. Raqs dastasi a'zolari, jajji qizaloqlarning dilrabo raqslari esa barchaga bayramona kayfiyat ulasha oldi. Tadbirdan so'ng bolajonlarni yanada xushnud etish maqsadida tranbalin o'yin maydonchasi tashkil qilinib, homiylar tomonidan musqaymoq va turli shirinliklar ulashildi. İki derya arasını kaddim kırayım Uzbekistan.